Bunaqa mashina nafaqat O'zbekistonda, akalar, butun SNGda yagona bitta dona qilingan, yarim yildan oshiq kutilgan proyekt va Muhammad Ali aka, hozir bitta narxlari bilan tanishtirib, mashinaga qancha mehnat ketganini odamlarga ko'rsatib bermasa bo'lmaydi, aka. Assalomu alaykum. Mashinaga 6 oy mehnatimiz ketdi Va hozir narxlar bilan tanishtirib chiqasiz, aka. Nima navrotda qilinganini ham ko'rsatib beramiz ham ko'proq. Nima navrot qilganini birato'la ko'rsatamiz. Birinchi bo'lib, mashinani kraskasi O'zim sepganman. o'zlari hikmat sepgan ekanlar bu mashinani. O'zim sepganman, o'zim kelgan, meni xatoyim deb noto'g'ri sepib qo'yganman. Keyin yana boshqatdan sepganmiz. Toki shu rang kelmaguncha Bentley Continental imini shu rangda bo'lishi kerak. Qop-qora imami diskalariga alohida ahamiyat berishingiz kerak. Bitta mana shu komplekt yarashishi uchun nechta disk olingan aka bu mashinaga? 9 ta. Bu 9-diski. 9 ta komplekt diski просто mana shu 07 ga tushirish uchun xarid qilingan akalar va salonni ham уже ko'rayotgan bo'lsangiz kerak, полный aka tifini qilingan. Meni orzuyimda, shu orzuyim shunaqa bo'lishini xohlardim. Shu mashina bo'ldi. Bitta gap aytilgan-u, orzular sotilmaydi akalar va qancha pul ketganini ham o'shancha bilmaysizmi? Bilmayman. Men xayolim pulda emas edi. Xayolim mashinada edi. Shu mashina bitsin deb kutayotgandim faqat. Aka, Malibuni panoramasi, Malibuni ходовой, полный ходовой Malibudan tortilgan. Sideniyalar, Audi RS. Audi'ning sideniyalari qo'yilgan. Endi RS deganimda sideniyani biz o'zgartirganmiz, kesganmiz, to'g'irlaganmiz. Customlashtirilganda. Custom bo'lgan. O'shaning uchun bu bizani sideniya endi, Audi'niki emas. Bu yerda sistema davodchiklar hammasi G-klassiki qo'yilgan. Mana qaranglar, mana. Qaysi Jigulida, qaysi inomarkada ko'rgansizlar? Yo'q, inomarkalarda bo'ladi, qimmatlarida. Bentley, Rolls-Royce mana qaranglar. Yopib qo'ydim. Mana qaranglar. Aka, qayerdan keldi? Jiguliga bunaqa narsa qo'yish reallik. Bu o'ta qiyin narsalar, mana bu sistemani butun 07 ga o'tkazishdi. Butun mashinani miyasini o'zgartirish. Buni miyasini o'zi o'zgartirib qo'yganmiz. O'shaning uchun bagajni qo'yayotganimizda hamma narsani ahamiyat berib, ochilishi, yopilishi, elektronniy bagajnik, PlayStation, subwoofer. Aka, yana bagajini o'ziga nech pul ketdi? Biz mana shu turishiga PlayStationlar, mana bu akustikasi ancha ketib qoldi. Nimaga? Biz buni o'zgartirganmiz. Biz buni birinchi koja qilganmiz, yoqmadi. Keyin italyanskiy mebeldan yasatganmiz shu. Mashinaga mana sodda qilib aytganda qaysi mashinani puli kirib ketgan aka? Mana shu 07 da nima mashinani puli turibdi aka? Yengil i9 puli ketdi. Vo, akalar. Variant yoki i9 yoki custom butun SNGda bitta bo'lgan 07.